Bu YouTube'ga qo'ymagan, yana aytib qo'y. Ey, viloyat. Telegramga, Telegramga. Yana tarqab ketmasin. Yoki Dushanbaga kelaman forma bilan. Keyin yurasizlar. Ha, deydi, soliq pulg'dan bo'lsang o'tma deydi. Ha, sen YouTube'ga chiqarma, ketma. Hozir mana kiyindan. Chiqarib o'g'irlik qo'yasiz. Bor baraka. 31da. 34da. 31da. Bor baraka. 31da. 31da. Shunaqa bekor chaqirmasak aslida. 31da. O'zda bo'lsa. Ya, oka, voy oka, o'g'lingizga bu deng. Ber o'g'lim deng. Bo'ldi, ber. Otani gaplari tillaga teng. Bering. Aka o'zidan charchatmas ekanlar. Hey. Bering 31da. Bozorjon, qattiqlik qilma. Ha, bering, ey, ish bitdi. Biz ham qarab 50dan qo'shaymi? Erkami? 100dan qo'shing, hech yo'q, 32dan bo'lsa, mashaqqatlar o'zlarini, ha. 50dan. Sig'maydi. Mashaqqatlar o'zlarini, mana aytyapti Alloh. Sherigingizni bak. Ağrı sig'maydi. Ha, bersa demoqchiman xolos bu. 34dan sotdi ertalabda. Videolargacha bor mana. 30da bersan, berasan. So'rab ko'ring xolos, просто berasanmi sen, ho? Buni lozim olasan. Ha. 32dan. Ber bobur, ha, mana. O'man ketaman, ishon. Ona ketishda emas aka. Menga ham qo'yda qilsa buni Inshaalloh bo'ladi. 200 ming, 200 ming o'tmaydi demayman. Qarang. Shuncha odam masalan shuncha gaplashdik, hammasi yo'q, o'zi yo'q. Aka, bu barakani bo'lganingizdan keyin ham qo'y qolaveradi, halay qilaveradi, qo'ldan qochma. 50 mingni o'tib beraman har bittasidan. Rozi bo'lib, xursandchilik bilan olaman desangiz, bor baraka, bor baraka. 32dan. Mana shu bilan lozim, 32dan. To'g'ri kelsa ber bobur, ey. 50 mingdan yo'q. Necha metr 50 ta oldim deyaptilar. Berding. 32dan oldim. 34 dan o'zim sotganini ko'rdim, mana videolargacha bor. O'shancha aytyapman, 32dan bo'lsa. Qaramaz videosini. Bo'lsa ber bobur. Bering. 50 mingdan gap so'zi yo'q. Har bittasi, ha, yo'q. 50 mingdan o'tib beraman. YouTube'da faqat negativ yozaman. Ana eshitding ha? Ana. Negativ. 20 ta qo'y savdo qilib berma deydilar. Ha. 12 bola chiroq chiqadi. Biz ham bilamizmi ular? Kemani deyman odam. Kelmanglar. Rost. Yo beradi tag'a, ber bobur. Mana. 32dan. Maza qilib savdo qil, maynaqa odam bilan savdo qilsang, maza qilib savdo qilasan. Bunda ingichka qo'y bo'ladi. Bering. O vaqtda to'g'ri. Qattiqlik qilsin Boburjon, qaytib kelmayli umi? Sizlarga yo'q, qattiqlik qilishmas, bu yerda endi savdo qilib bermasin. Yana biz 50 ta olishimiz kerak. Shu yerda Ana, ha, yana kelib turishadi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Mana shu mahaldan bir aytmang, yaqindan bir 50 60 ta oldi. Yo'q. Boshqa partiyadan oladimi? Va ketdi. Mana. Qattiq bo'laydi. Yo'q, bering. 32 kun. Yo'q, ey Boburjon, bering. Boshqa endi.